Aftab çıktı alemge. Yugurup bardım. Oy. Balla turgen eken. Ver adamı değilim. Nima qildi? Har doim mana shunaqa deysiz. Aa, gummachi qizi. Qaray, mana gummachi deb otdi. Gapiring, o'ting, mundo. Oy. O'ting dedim. Yuring mana mundo. Gapiring. Nima deyim? Nima? Nima? Oy. Oy, blok qildim, ha? Keraman. Oy, shunaqa blok. Bor, gummachi qilsam bilan surib o'tdim. Oy, menga qarang, erkak bo'lsangiz-chi? Nima qiling? Erkak bo'lib uraymi? Uraying. Uraymi? Uraying qolma. Mana. Oy. Oy, nima qildi? Yana. Al qo'lingni tortib yuboraman. Tortib yuboraman. Uraymi yana? Aftuna. Kechir, boshqa yo'lim yo'q edi uni bilan ketkizib yuborishga. Yur, ketdi tezroq, ketdi. Yur, yur, yur. Ikkinchi uraying demayman sizga. O'zchi mana nima qildi? Vandam deyishadi. Ko'rdim, vandamligingizni.